Bitta insonni sigiri yo'qolib qolibdi. Ertalab tursa sigiri yo'qmish. Uni 3 ta o'g'li bor ekan. Uchala o'g'lini chaqirib, sigir yo'q molxonada desa, to'ng'ich o'g'li aytibdiki, agar sigir yo'q bo'lsa, uni o'g'irlashgan debdi. O'rtancha o'g'li aytibdiki, agar sigirni o'g'irlashgan bo'lsa, uni narigi mahalladagi sariq odam o'g'irlagan debdi. Keyingi o'g'li aytibdiki, agar uni narigi mahalladagi sariq odam o'g'irlagan bo'lsa, uni Ivan o'g'irlagan debdi. O'zidan o'zi shu logika bilan borib Ivanni urib dabdalasini chiqarib tashlashdi. Urib rosa do'pposlashdi. Ivan borib arzini o'sha paytdagi podshohga yetibdi. Podshoh haligi 3 ta o'g'ilni chaqirib, nimaga buni urib tashladilaring desa, mana shunaqa mana shunaqa logika qildik. Voy sanlarni mantiqlaringdan o'rgilib ketdik. O'zidan o'zi shunaqa urib tashlaysanlar. Bu qanaqa mantiq? Biz har doim shunaqa mantiq bilan har doim to'g'ri topamiz desa, "A hop, debdi, qutini olib chiqinglar" deb. Bu qutini ichida nima bor? To'ng'ich o'g'il quti to'rtburchak bo'lsa, uni ichidagi narsa dumaloq debdi. O'rtancha o'g'il aytdiki, agar uni ichidagi narsa dumaloq bo'lsa, uning rangi sariq debdi. Kenja o'g'il aytdiki, agar uni ichidagi narsa dumaloq rangi sariq bo'lsa, demak u tilla tanga desa, podshoh ham bundoq qarab turib, sigirni nima qilding, Ivan degan ekan.